o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev va germaniya federal prezidenti frank Walter shm ikki tomonlama uchrashuvi bo'lib o'tdi o'zbekiston bilan germaniya o'rtasidagi ko'p qirrali munosabatlarni eng avvalo innovatsiya va texnologiyalar yashil iqtisodiyot muqobil energetika transport va logistika ta'lim va madaniyat sohalarida rivojlantirishning dolzarb masalalari ko'rib chiqildi joriy yil may oyida germaniyaga amaliy tashrif davomida o'tkazilgan sermahsul muzokaralarda erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish bo'yicha birgalikda say harakatlarni davom ettirish muhimligi qayd etildi prezidentlar mintaqaviy kun tartib yuzasidan fikr almashdilar jumladan markaziy osiyo germaniya formatida amaliy hamkorlikni yo'lga qo'yish muhimligini ta'kidlashdi